Qo'yish. Bugungi videoda sizlar bilan O'zbekistonda eng qimmat akkauntni, Free Fire'ni sizlar bilan birgalikda обзор qilamiz. Akkaunt narxi 50 million so'm. 50 million so'mlik akkauntni обзор i. Nechta пропуск tutib, hammasi sotib olingan, oshirib ko'radigan emotsiyam mana shu. Bir, ikki, uch, ko'zlaringizni ochinglar, ketdi. Endi hozir, bolalar, bugun sizlar bilan birgalikda O'zbekistondagi eng qimmat akkauntni ichida o'zi nimalar bor? 61-o'rinda turibdi hozir. O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib. RPS S 2 sezondan o'ynalgan. Undan keyin полный full. Хуя javob. Yo'q. Ha, Mana. Mana. Voy 4 jonim. Nima ko'zingizga chiroyli ko'rinsa, bosamiz. Ana boshida granat olishi ham yo'qmi? Ulan anaqa unda O'tamiz, vau. Конечно. Mana, voy, mana. 3 2, mana bu ham Anaqa ol. Пиздец narsacha-yu. Voy, mana дохуя bo'lsa kerak bu. 4 7. Vo, onasini yutsin.